Kinorejissyor Rustam Sa'diyev jamoasi bilan birga yangi filmni suratga olishni boshladi. Hozircha film haqida rasmiy ma'lumot berilmagan bo'lsa-da, uning suratga olinishi bilan bog'liq kichik video lavhalar ijtimoiy tarmoqlarda shov-shuvga aylanmoqda. Chunki Rustam Sa'diyev bu gal ham eng mahoratli va ko'zga ko'ringan aktyorlarni bir nuqtaga jamladi. Hammaning taqdiri o'z qo'lida. To'g'rimi, boja? Bundan tashqari filmning nomi ham ajoyib. Kallaxona Love. Rejissyor filmni nega bunday nomladi? Uni suratga olishdan maqsad nima? Keling, bu kabi savollar bilan rejissyor Rustam Sa'diyevga yuzlanamiz. Syomkaga kelib biz bildikki, bu Bojbadal filmi emas, yangi yana bir kartina ustida ish boshlabsiz. Ikkita filmni bir vaqtni o'zida suratga olish qiyinchilik tug'dirmayaptimi? Yo, bu albatta qiyin. Men bir vaqtda ikkita film olayotgan joyim yo'q. Bojbadal filmi bu 4 mavsumdan iborat. Hozir 1-chi mavsumni hattoki 2-chi mavsumga o'tadigan qismini ham suratga olib bo'ldik. Hozir Bojbadal filmi suratga olim bir o'sha yil boshida boshlagan bo'lsak, o'tgan yilning oxirlarida tayyorgarchilikni boshladik. Suratga olishni ham boshladik. O'sha dekabr oylarida Bojbadal filmi hozirgi kunda suratga olib bo'lindi. 1-chi mavsumi. Bu serial, boshqa bir tilda aytganda ham web serial desa ham bo'ladi, kriminal drama, o'sha boshxonachilarning ishlarini mashaqqatligi haqida. Ya'ni o'sha O'zbekistonga kirib kelayotgan har xil iste'mol mahsulotlari bo'ladimi, yo'q boshqa bir jamiyatimizda ishlatiladigan har xil mahsulotlarning kirib kelishi, o'shalarni kirib kelishida bularni mashaqqati, o'sha sertifikatlarida yolg'on aralashtirib olib kirmoqchi bo'lganlarni shu ochilish haqida. Xullas, bir so'z bilan aytganda, bojxona xodimlarini ish faoliyatini o'ta murakkabligi haqidagi bu ma'lumotki O'rta Osiyoda 1-chi film hisoblanadi. O'ziga yarasha juda qiziq serial. Unaqa ma'mi bizdagi olinayotgan nima deydi, uy bekalari ko'radigan 70, 80, 40 seriyali seriyal emas. Munofiqni 3 belgisi bor. Gapirsa yolg'on gapiradi. So'ziga javob bermaydi. Omonatga xiyonat qiladi. Azgina orada akno bor edi, shu film boshlab qo'yganman, keyin shuni tugatib qo'yay deb shu Kallaxona Laf filmiga qo'l urdik. Bu o'ziga xos yangi zamonaviy kreativ, meni doimiy suratga oladigan, o'zimni eng sevib ishlaydigan janrim o'sha komediyali melodrama janrida katta ekran uchun olinayotgan film. Romantik komediya o'ziga yarasha hozirgi kunni ruhiyatini, hozirgi kunni dolzarb holatini yanada bir ironiya bilan zamonaviy yoshlarga zamonaviy ko'z bilan ko'rsatib berish asosiy maqsad. Tamam, aka, nomi juda ham ajoyib. Odamlarda menimcha savol tug'ildi, Kallaxonani muhabbatga nima aloqasi bor degan. O'zini nomi bilan Kallaxona, Kallaxona love, ya'ni muhabbat. Nimaga love? U ingliz tilida aytiladi. Bunga yarasha o'zini sabablari bor. Ya'ni kallaxonalik oddiy so'z bilan aytganda bu hozir ma'nosi kallaxonalik bir qassobni o'sha ingliz tili filologiyasida o'qiydigan bir qizga Yevropa dunyo qarashli qizga bo'lgan muhabbat haqida. Endi Kallaxona eskidan azal-azaldan Toshkentda qassoblar mahallasi bo'lgan. O'sha oddiy odam hattoki xo'roz so'ya olmaydi. Nima deydi? Qo'liga pichoq ushlay olmaydi, lekin qassoblarni bu kasbi, uyg'o ketgan kasb qassoblik. Ular molni ham ag'anatadi, qo'yni ham so'yadi. Nima so'yish mumkin bo'lsa, xalq iste'moliga hammasini so'yadi. O'shalarni joylashgan mahallasi azal-azaldan Kallaxona mahallasi deb atalgan. U o'sha chorsini chorsi
bozori hududida joylashgan mahalla. O'sha Toshkent shahrini asl qadriyatlari saqlanib qolgan mahalla desam hozir kunda mubolag'a bo'lmaydi. O'sha mahalladagi bir qassob yigitni ingliz tili filologiyasida o'qiydigan qizga bo'lgan muhabbati. O'shanga kallaxona laf deb qo'ydik. Rustam aka, balki bu savolni sizga bermasligim kerakdir, bilmadim, lekin o'ylaymanki, rejissyor sifatida bu borada ham sizning fikrlaringiz bor. Endi aytishyapti, keyingi paytda filmlar o'zini moliyaviy jihatdan qoplamaydi, kinoprokatlarda, kinosaroylarda namoyish etilgani bilan deyiladi. Endi hozirgi mana shu vaziyatda mana bunaqa film olishingiz sizga ham, prodyuserlarga ham oson kechmaydi. Oson kechmaydi. Bu birinchidan men har doim o'zim tavakkal qilib o'rganganman, qatadir yutqizganman, qatadir katta yutuqlarga erishganman. Balki moliyaviy ham shunga paytlar ham bo'lgan. Endi albatta hozirgi paytda kinoga odam tushmaydi emas. Kinoga odam tushmasligining sababi bizni o'zimizda tomoshabinda emas. Tomoshabinga yaxshi mahsulot bersa, tomoshabin Hirotdan bo'lsa ham qidirib kelib ko'radi. Men shunga ishonaman. Lekin bir paytlar men tashab qo'ydim, ko'p bachkana filmlar ko'payib ketganda tomoshabin medasi yetib qoldi. Oxiri o'zimiz o'ldirdik kinoni. Mana shuni ajib o'z ishlarga. Viloyatlarda, viloyat markazlarida hozir shunaqa zamonaviy kinoteatrlar, multiplex sistemasidagi zamonaviy kinoteatrlar mavjud hozirgi kunda. O'sha kinoteatrlarning egalari bu filmga talabgor bo'lib, hattoki o'shalarning o'zi qisman homiyligi asosida bu film suratga olinyapti. Nimagadir ishonishyaptiki, bu narsa bor. Lekin qachondir kimdir harakat qilish kerak-ku. Mana meni misol uchun Baron 2 filmim 3 milyard aniq demayman, 2 milliarddan oshiq mablag' to'pladi, umumiy mablag'. Bir oy davomida. Demak, kinoga prokatda o'zida bu kinoga odam tushdimi? Yaxshi film qilsangiz odam tushadi. Men shunga ishonaman. Keyin ancha bo'ldi bizda komediya janrida katta ekran kino bermadik. Nari bormaylik, qo'shni Qozog'iston oldin bizga havas kelardi. O'zbekistonda o'zini kinolariga chet kinolardan ko'p odam tushadi. O'zbek ijodkorlari qanaqa qilib erishdi deb shu savolga javob qidirardi. Lekin hozirgi kunda Qozog'iston kinoteatri, Qozog'iston va qo'shni Qirg'iziston kinoteatr ekranlarida 35%gacha repertuarini, kinoteatr repertuarini milliy mahsulot tashkil qiladi. Mana qozoqlar shunga erishdi. Bu yana kundan-kunga foizi oshib boryapti. O'zbekistonda 1% balki. Chunki kinoteatr egalari yaxshi tomoshabin bo'lib, shu mainstream formatdagi film bo'lmasa, ular olishmaydi, ular ijarasiga pul to'laydi, svetiga pul to'laydi, katta targ'ov kompleksida. Hammasini xarajat o'shanga, ularga kinoga odam tushmasa, ularga yomon ta'sir bo'ladi iqtisodiy holatiga. O'shanga ular talab qilishyaptiki, o'sha O'zbekiston kinematografiya agentligidan ham yaxshi mana shu ijodkorlardan ham menga o'zligi taklif bilan chiqishdiki, shu filmni olib bering deb. Menda yana endi men buni an'anaga aylantirib, yana har yili ketma-ket mana shu filmlar olishni o'zimga an'ana qilishni boshladim. Mana ramani nomerdan silver bo'lmadi. Laylon ham yo'q. Filmdagi asosiy rollardan birini O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Farhod Abdullayev ijro etmoqda. Xo'sh, ustoz san'atkorning yangi film bilan bog'liq qanday fikrlari bor? Bu film
Ya tushishga rozi bo'lganimni birinchi sababi bu kallaxonalar nomi qiziqtirdi meni. Keyin men bu Esh shahri juda yaxshi bilganim uchun, shu Esh shahri odamlarini juda hurmat qilganim uchun Eski shahar bu alohida bir mamlakat, o'zi ibrat oladigan joylari bor. Juda zo'r bir dunyo yashashadi. Keyin o'qisam xuddi shunaqa men ko'p gaplashgan odamlarim bor, o'sha odam. Shu Eski shaharni odami bo'lib qolishi, chapani, Toshkentda ham chapani odamlar bor. Shunaqa bo'lishni xohlashadi. Bu ham shunaqa meni qahramonim. Shunaqa joyda katta bo'lgan, lekin bir zamonaviyroq bir qizni sevib qolib unga aytishganki, sen kuching yetmaydi bunga. Sen balandorga osilma deyishgan, lekin bitta og'aynisi sen zo'rsan baribir qoma degan shu ayolga qizga yoqay deb o'qigan, izlangan, ishlada ishlab, xullas shu nega mana shu imperiyaga asos solgan yetishgan. Lekin baribir uning ko'nglida o'sha eski shahar, o'sha odamlar, o'sha otasi, onasi qanaqa bo'lganlari, o'sha yerga tortaveradi o'zini. O'sha yerda qolgan do'sti shuni o'ylaydi. Shu mana aytadi-yu nostalji, shu qumsash. Eski shaharni qumsayveradi. Keyin oxiri mana bilasiz-ku, bir joylarda onalarimizni qiz kelin qidirsa, hech bo'lmasa bittasini mana urug'imdan olinglar deb bechara yolmar. Bu endi shu uchinchi qizini, ikkita qizini turmushga bergan, aralashmagan xotini o'zi haligi bittasi muzkanchi, bittasi rassom qilib bergan. Bu qizini endi menga ber, menga qoldir, men o'zim bu qizimni erga beray deydi-da, shu oxiri shu o'zini do'sti, ishxali do'stini borib hayotini ko'rib, bir dunyo odam yashaydi hovlida. Mana bunda shuncha hech kim yo'q dedi. Endi teskarisi hayot havosi keladi. Keyin o'g'lini yaxshi qassob yigit, bir so'zlik cho'rtga sal yigit bo'lgani uchun shu yigitni men kuyov qilaman deb ahd qiladi. Shundan keyin o'sha onasi ham tushiga kirgan bo'ladi, sen o'sha o'rtog'ingni unutib qo'yding-a degan. Ham shu ham do'sti bilan yana mustahkamlash, ham o'zini ko'nglini to'q qilish va o'sha onasini balki shu niyati ham bo'lgandir, tushiga kirgani bejiz emas degan. Shunaqa narsa, lekin men buni komediya joyini men ko'rmayapman hali. Yaxshigina bir film bo'ladi, lekin komediya unaqa ma'navachilik, unaqa joylari yo'q. Yaxshigina. Orjuga filologiya, filologiyani o'qishga tushadi. Sendek bo'lmoqda, shuning uchun. Masalan degan so'z yo'q. Nadasi bo'lmaydi. Stilistcha. A stilistcha. Voy xalqaro mukofotlar sovrindori ekan. Stilist degan so'zni kallaxonalik do'stini hozirda eslatib yuboradi. Men sizga ham bu so'z yetkazish kerak emas. Shuncha olib kelib, o'shani eslatib yubordi. Eslatib yubordi bo'ldi. Bo'ldi. Sodirlardisini aytganman. Bo'ldi-da. Bo'ldi shunaqa ma'no kelib chiqyaptiki, ya'ni bizning farzandlarimiz orasida taqdir bo'lgan ekanki, ona mana o'sha taqdir o'sha turtkiladi. Anaqa turtkiladi degan narsa bo'ladi-da. Suratga olish maydonchasida xalq orasida Vayner sifatida tanilgan, ammo professional aktyor Bobur Mansurovni ham uchratdik. Assalomu alaykum Bobur. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat, sizlar ham xush kelibsiz. O'zingiz syomkaga biz ham xush keldik. Vaynlardan ortib Bobur Mansurov yana filmlarga qaytibdi. Xursand bo'ldik to'g'risi. Rahmat. Ko'pchilik tomoshabinlar ham xursand bo'lishdi. Menimcha bu o'zingiz suratga olgan rejissyoringizdagi filmlardan keyingi ilk professional filmda ishlashingiz. O'zim yana kino olmaganman. Serial olganmiz komandamiz bilan. Bu haqiqatdan undan keyingi birinchi film, katta filmda shu rol o'ynayman. Rustam Agazayev shu ustoz taklif qilganda xursand bo'lganman. O'zi kutmagandim ham bunday taklif bilan chiqadilar deb. Shu eshitib xursand bo'ldim. Haqiqatdan esda qolarli bir rol ijro etyapmiz. Kichkina epizod bo'lsa ham, lekin baribir
syomka jarayonlari qiziq bo'lyapti. Sizniki kichkina epizodmi? Yo'q, endi javobni kichkina emas. Bosh rollardan biri bo'lsa kerak bo'ladi. Osha 3 ta kiyov bo'ladi, osha 3 ta kiyovdan bittasini men o'ylayman. Rustam akani avvalgi filmlarini mana shu ko'rgan bo'lsangiz kerak, bundan oldingi filmlar har birta filmlari mashhur bo'ladi va qahramonlar qaysidir obrazi bilan tomoshabinlarni esda qoladi. Masalan, Rixstlav the Life 10 yildan oshdi biz uchun Suyunbek bo'lib qolganlar. Rollar bilan qadrli. Sizning rolingizda ham o'ziga xoslik bormi? Rolimda endi bor. Xarakter boshqa rassom. Rassom bo'ladi o'zi kiyov. Shunaqa rassom bo'ladi. O'zi ssenariyni o'zi shunaqangi yozilganki, haqiqatan hozirgi hayotda olib chiqilgan, hozirgi hayotdagi ko'p kuzatadigan odamlarimiz bor shunaqa xarakterda, zamonaviy juda ham zamonaviylashib ketib, milliylik, kelmani o'zimizni urf-odatlar, mana shunaqa narsalarni yo'qotib qo'yishgan. Shu narsalar ko'proq yoritilgan, o'shanda mana shu rassom obrazi bo'ladi. Shu xotinning gapiga kirib yuradigan rassom. Bu obraz mani o'zimda ham mening vayinlarimda bor edi. Shunaqa obrazda rollarim bor edi. Shunga yaqin bo'lib qolgan. Lekin men boshqacharoq yondashishga harakat qilyapman. Unga o'xshab qolmasligi uchun. Men uchun qiziq bo'ldi lekin. O'zi bundan oldin ham rejissyorlar taklif etishdimi yo bu birinchi taklif bo'ldi? Bor, bor. Kinodan taklif tushgan, faqat vaqt masalasida hech vaqtimiz bo'lmadi. Ular ko'proq vaqt talab qilishdi, ko'proq vaqtda, lekin vaqt kam. To'g'risi, bunda ko'p vaqt ajrata olmayman. Hozir Rustam aka bilan ham kelishib ishlayapmiz. O'sha bo'sh kunlarimizga syomkalarni rejalashtirib, mana shunaqa qilib ishlayapmiz. Xudo xolasa niyatim bor, katta o'zimiz xudo xolasa bitta yaxshi katta proyekt qilib, yaxshi zo'r kino olish niyatimiz bor. Hozir ustoz bilan ham gaplashdik shu masalada, bitta zo'r ssenariy bor, xudo xolasa tez kunda uni ham syomkalarni boshlaymiz. Bir paytlar o'zingiz ham rejissyorlikka qo'l urgandingiz. Demak, davom ettirish aktyor sifatidan yoki rejissyor sifatidan niyatingiz bor. Agar Rustam akam o'zim olaman desalar, aktyor bo'lib o'ynayman. Agar yo'q, charchab qolaman, proyektlarim ko'p desa, balki o'zim olarman, xudo xolasa. Asosiy vaqtingizni taqsimlaganda nimaga ajratasiz? Hozir demak, vayinlar bilan. Yo'q, ha, Instagram shunaqangi narsaki, siz to'xtab qolmasligingiz kerak. Agar to'xtab qolsangiz bo'ldi. Aktiv ham tushadi, boshqa narsalar ham keyin, endi ko'proq reklamalar bor, masalan, ular hamkorlar bilan shartnomalarimiz bor, ularga video ishlab berishimiz kerak har oy bittadan. Shuning uchun ko'proq ideya o'ylaysiz, ko'p vaqtingiz o'sha syomkaga ketadi. Ham o'zingizga kontent, ham reklamani ham olishingiz kerak. Shunga ko'p vaqt ketadi. Bobir, ko'p vayllaringizni kuzatganda o'sha fikrlarni ham ko'raman yoki boshqa ijtimoiy tarmoqlarda sizni videolaringiz ulashishadi. Keyingi paytda ko'pchilik yozyaptiki, avvalgi vayllar boshqacha edi, hozirgilar bir-biriga o'xshab qolyapti deyishadi. Balki yo'nalishda biroz o'zgartirish kerakdir qahramoningiz bilan bog'liq. O'zingizga ham aytishdim buni? Yo'q, ko'p shunaqa narsalar bo'ladi. Ko'p shunaqa kommentlarda ham o'qib qolaman. Shunga qarab biz o'zgartiramiz. Chunki mana hozir shu paytgacha vayllarim bo'lgan bo'lsa, bir xil xarakter bilan olib ketmaganman ko'proq. Yangicha, yangilik qilib turishga harakat qilamiz. Boshqa xarakter topishga, yana boshqacha tema topishga harakat qilamiz. Orada bir xil bo'lib qoldim, qo'shiq qilamiz, bilsangiz, qo'shiqlar qilib turamiz. Shunaqa iloji boricha shu kommentda tomoshabinlar fikrini o'qib qilamiz. Endi bir xil bo'lib qolayotgan sababi biz oldin qilgan vayllarimiz ham boshqa profillarda chiqib ketyapti. Biz o'zimiz profilga qo'ymaganmiz, lekin boshqa joylarga ishlab bergan vayllarimiz chiqyapti-da tomoshabinlarga. Endi chiqyapti-da ular topga chiqib, u videolar qo'yilgandan keyin boshqa profillarga qo'yilyapti-da ular chiqib ketayotgandan keyin tomoshabin o'ylayaptiki, bir xil bo'lib qoldi. Lekin biz u temada olmaganmiz. Mana shu yaqin orada ham u temalarga qo'l urmaganmiz. Lekin o'sha eski vayllarimiz, eskilar yana qaytib aylanayotganligi uchun shunaqa fikr bo'lib qolgan deb o'yladik. Lekin baribir tomoshabin to'g'ri gapiradi doim. Ular ko'rganiga baho beradi. Shuning uchun har bir kommentni o'qib, o'shanga yarasha biz harakat qilamiz, yangi xarakterlar topib, yangicha mavzular qilishga harakat qilamiz. Bir intervyuingizda aytgandingiz, o'zimga yoqmagan vayni chiqazmayman. Da. Agar ko'nglim to'lmasa, ko'nglimiz to'lmasa chiqarmaymiz. Jamoa bilan tashlaymiz. Qanday hammaning fikrini eshitamiz. Agar ko'nglimiz to'lmayaptimi, rostdan chiqarmaymiz, uni qo'ymaymiz.
Lekin tajribangizda shunaqasi ham bo'lganmi? Ko'yingiz to'lmagani, lekin odamlar bo'lgan. Bo'lgan shunaqa. Lekin o'sha tomonni ham o'ylaydi odam ana. Ana bitta tavakkal qilib qo'yib ko'ramizmi? Balki ketib qolar. Chunki shunaqa biz kutmagan vaqtlarimiz ketib qolganda. Shunaqa bo'lib qolar deymiz, lekin uje baribir bilamiz, uje boshida uncha tushunchaga ega emasdik, qaysi video qanaqa ketishi, qanaqa tarqalishini tushunmasdik. Hozir uje tushunib olganmiz, odamlar nima xohlashini, tajriba bo'lar ekan da odamda. Qilaversiz, ishlaversiz shu sohada uje bilamiz tomoshabin qaysi video ko'p jo'natiladi, qaysi videoga kamroq jo'natiladi. Shunaqa har hammasini komanda bilan maslahatlashib qilamiz. Bobur, har doim qilayotgan ishimizni kelajagini ham ko'ra olishimiz kerak-da. Keyingi paytda ko'ryapmiz, hali professional san'atkorlar ham vayn olishni bilmadim. Bu qanaqadir urfga aylanib boryapti. Xizmat ko'rsatgan artistlari, xalq artistlari ham ko'zimiz tushdi. Vaynlar suratga olishadi. Bu umuman vayn tushunchasi qachondir eskirarmikan yoki bu davom etarmikan? Nima deb o'ylaysiz? Yana bir narsa, menanda ham shunaqa tushuncha bo'lgan boshida. Kelajagi yo'q degan narsa. Nimaga vaynga o'tyapmiz? Shunaqa professional bo'lib ijodkor bo'lib yursak, kinolar qilsak bo'lmaydimi degan tushuncha kelgan. O'sha intervyuda ham aytganman, masalan, Oscar olgan Will Smith. Masalan, u butun dunyo taniydi bu aktyorni. Ular ham kerak bo'lsa shu zamonga qarab hozir ijod qilishyapti. Shu vayn deymizmi, o'sha kichkina-kichkina roliklar tayyorlab internetlarga qo'yishyapti. Yaqinda DiCaprioni ham ko'rib qoldim. Shunaqa narsa. Endi zamonga qarab u ijodkorlar ham zamonga qarab o'sha ish tutishyapti. Kim men o'yladimda, men kimman? Endi hali meni hech kim tanimaydi. Nimadan uyalaman, bir qani qilib ko'ray qo'limni, yomon ish qilmayapman. O'sha aktyorlik mahoratini ishlatyapmiz. Vaynlarda ham shu o'qiganimiz bo'yicha aktyorlik mahoratini ishlab chiqyapmiz. Ya'ni agar bu xalq tilida vayn deyiladigan bo'lsa, lekin biz miniatyura qilyapmiz-da, endi aslida. Endi Instagramga qo'yildi degani hamma narsa vayn deyiladigan bo'lsa, bilmadim, endi odamlar shunaqa vayn deyilgan. Aslida vayn boshqa narsa. U vayn deganda vayner bunaqa deydi. Vayn kichkina qisqa necha sekundlik video bo'ladi. A bizning videolarimiz 2 minutlik, 3 minutlik videolarimiz ham bor. Biz o'sha miniatyura eski miniatyuralarga o'xshagan sketchlar deydi. Mana shunaqa narsalar qilib zamonaviy format. Shunaqa narsa ishlayapmiz. Keyin aytdim, bolalarga buni ayb joyi yo'q. Biz aktyorlik mahoratimizni ko'rsatyapmiz, ishlatyapmiz. Shu orqali tirikchiligimiz bo'lib turibdi. Chunki o'zimiz orzumiz ham shu bo'lgan, masalan, ikkita odam tanib, kimdir siz bilan rasmga tushsa, o'sha shunaqa orzular bilan yurardik institutda. Jamoangizda 4 ta yigit bo'lsa, taxminan 4 ta. 5-tamiz. 5-tasizlar. Hammasi professional aktyorlar. Hammasi kursdoshimiz. Professional aktyorlar. Endi sizlarda ham aniq bilaman, o'sha paytlarda bir endi Instagram rivojlantirib boshlanayotganingizda sizlarda ham niyat bo'lmagan. Chunki baribir san'at institutida o'qiyotgan har birta talabada men kino olaman, kamida kino olaman, serial olaman degan nimalar bo'ladi. Hozirgi kunda o'sha orzularingizni amalga oshira olmayotganingizga achinmaysizmi? Yo, hali orzularim ko'p. Juda ham orzularim ko'p. Men bu bo'ldi orzularim shu bilan tugadi, vayn bilan ketaman degan emas. Mani niyatlarim hali katta, xudo xolisa katta kino olish niyatimiz bor. Spektakllar qilish niyatimiz bor. Yaqinda xudo xolisa Alisher Uzoqov bilan bir yangi proyekt qilamiz. Spektakllarda o'ynash niyatim bor. Ko'p xullas, hali orzularimiz ko'p. Bu hali orzularimizni bir qismi. Shu hali juda ham katta orzularim, Oscar olishim kerak hali. Xudo xolasa. Mana keyingi paytda o'zi umuman o'zbek internet foydalanuvchilari nima deydi? Bunaqa roliklarni ko'rmasdan Instagram tarmog'ini kuzatib bo'lmay qoldi-da, chunki vaynerlar shu darajada ko'payib ketyaptiki. Haligi professional, no professional. Lekin bir narsa e'tiborimni tortdi, keyingi paytda ochiq mavzularda gapdagida nimkosa vaynlar juda ham ko'payib ketdi-da. To'g'risi ular gapirayotgan gapni ko'rib ba'zan uyalib ketasiz, ayniqsa ayollar og'zidan chiqayotgan gaplar. Siz o'zbek
auditoriyasida eng yaxshi ko'radigan, kuzatadigan vaynalaringiz kimlar? Va ularni qaysi jihat uchun hurmat qilasiz? Yo, men kimlar desam? Endi o'zimiz professionallardan, masalan, Erkin Bozorovni masalan ular ham aslida vaynalar emas. Yo, ular ham aslida aktyor. Ular ham professional aktyor. Erkin Bozorovni ijodi ko'p ko'raman. Mana hozir Akmal Mirzo ham açık çay. Ular ham yaxshi narsa qilib chiqyaptilar. Yaxshi kontentlar qilib chiqyapti. Endi yoshlardan shu mana Jahongir Sarobola ham, u ham o'rtog'imiz, birga o'qiganmiz institutda. U ham professional aktyor. Jahongir keyin havaskorlardan chiqqanlardan masalan, mana Mitti Vaynlar ular mesela ko'pchilik aytadi, raqobatchi emassiz, unaqa yo'q. Men ularni ko'rib, ularga qiziqib kirganman-da. Shularning vaynlarini ko'rib, qiziqib kirganman bu sohaga. Shular asosan kuzataman. Mana Mo'minam hozir Mo'min. U ham professional yondashi bir zo'r narsalar qilyapti masalan. Yangilik qilishyapti-da. Bor yaxshi ijodkorlar bor, lekin shunga yarasha siz aytgandek shunaqalar ham chiqyapti, menga afsus. Endi ular ham balki tushunib yetishar hali, balki bu qilayotgan narsalari noto'g'riligini balki tushunib yetishar. Chunki biz ham boshda qilganmiz shunaqa narsalarda, ana tushunmasdan shu sohaga kirib, ana shunaqa qilsak zo'r bo'lib ketamiz deb biz ham qilib ko'rganmizda, keyin yonimizdagilar maslahat berib, sen noto'g'ri qilyapsan, sen mana shunaqa qilgin, o'zgartirgan zo'r bo'ladi deb aytganlar bo'lganda, balki ularga ham shunaqalar yetishmayaptimi aytishsa, balki ular ham yaxshi-yaxshi kontentlar tayyorlashar. Faqat mashhur bo'laman deb hamma narsa qila olish kerak emasda, endi shunaqa hozir tez tanilaman deb har narsa qilib chiqishyapti-da. Vaqt kerak, sabr, mehnat. Xudodan so'rasa, Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Boshqa jamoalarda tarkib tez-tez o'zgaradi, lekin kostyumasi hozircha sizlarda o'zgarish bo'lgani yo'q. Balki sizlarda ham qanaqadir takliflar kelayotgandir. Shogirdlikka oling, endi jo shogird bo'lmasa ham balki hamkorlikka oling, birga ishlaylik deyotgan. Yo'q, men ko'pchilikka anoq qilaman. Hozircha rad javobini berib turibmiz, chunki komandamiz o'zi yetarli. Bolalarimiz ko'p. O'sha 5 ta komandada bola bo'lsa, bir xil payt rol topib bera olmayman, o'sha komandadagi bolalarga rol yetishmaydi. Masalan-da, endi men qanday chetdan olaman o'zimning bu komandamdagi bolalarga rol yetishmagandan keyin. Keyin balki qilarmiz, Xudo xolasa, bitta media qilarmiz, katta media qilarmiz, balki o'zimiz keyinchalik chiqararmiz, yaxshi-yaxshi blogerlarni, yaxshi-yaxshi anularini balki chiqararmiz keyinchalik. Niyati bor. Bu sohadan masalan biz chetga chiqib, o'zimizni yo'nalish bo'yicha balki boshqa bolalarni qo'yarmiz, Xudo xolasa. Shunaqa katta niyatlarimiz bor. Lekin komandamiz endi ko'z tegmasin, biz 8 yildan beri, mana 9-chi yilga o'tyapmiz, birgamiz. 4 yil o'qishda birga yashaganmiz. Undan keyin yana hamma uylangungacha birga yashaganmiz bitta kvartirada. O'sha borimizda ham, yo'g'imizda ham birga yurganmiz shu komandadagi bolalar bilan. Bundan keyin ham ko'z tegmasin, Xudo xolasa, birgalashib ko'p narsalar qilish nasib qilsin, Xudo xolasa. Niyatlarimiz katta. Rahmat kattakon bobar, salomat bo'ling. Katta intervyu bo'ldi. Kalla balani ichida katta intervyu bo'ldi. Xullas, kasabob bo'lishi rejalashtirilayotgan film oktyabr oyida katta ekranlarga chiqariladi. Umid qilamizki, rejissyorning navbatdagi ijodiy ishi ham avvalgi filmlardan kam reytingni qo'lga kiritmaydi.